Qizlarjonlar, mana bularda o'sha скидка mizni ichida 10 ta papillomani kuydirib berish ham bor edi. Qizlar, mana anavi butun dunyo xalqlari deyiladiyu, xuddi o'shanga o'xshab papillomani hamma turidan bor ekan. Yangi ham bor, papilloma ham bor, моллюска ham bor. Bu yerda o'sha onasi bor, ichki organda o'sha o'tqopda tozalash, ichinglarda tozalash, o'tkazish albatta shart. Bular, qizlar, tashqariga chiqqanlar o'sha ko'payib ketadi. Mana bu yerda qaranglar, hozir ko'rsatib o'taman. Mana buni kuydirdik. Mana sizlarga ko'rinyaptimi, yo'qmi, bu qorayib qolgan, lekin qizil edi. Bu miangiomani onasi desak ham bo'ladi. Endi bu yoq qismlarida, mana bu yoq tarafda, mana bu papillomani onasi. Mana shunaqa qilib tashlab.